Sankt-Peterburg'da 10'a yakın katta bozor mavjud. Unda minglab markaziy osiyolik, jumladan o'zbek muhojirlari ishlab keladi. Yunona, Aprashka, Sinnoy, Sidney bozorlari. Ammo bugungi hikoyamiz Peterburgning ajoyib va noyob bozorlaridan biri. Shaharning o'ziga xos Tizikovkasi, Udennidagi eski-tuski bozor haqida. 2016-yilda inglizlarning The Guardian nashri bu bozorni Sankt-Peterburgga kelgan sayyohlar uchun tashrif buyurish shart etib qo'yilgan sayyohlik obidalar qatoriga kiritdi. Biz hozir Sankt-Peterburgdagi Udelniy yoyma bozorida turibmiz. Aytishlarga qaraganda, bu bozor o'zimizning o'zbek muhojirlari orasida eng mashhur va ommabop joylardan biri ekan. 12000 kvadrat metrda joylashgan Udelniydagi baraxolka bundan 100 yilcha oldin paydo bo'lgan. Ortiqcha hisoblangan buyum, eski va kerakmas mebel va jihozlar, Yevropadan keltirilgan second hand kiyim-kechaklari Udelniy bozoriga chiqariladi. Oxirgi 10 yillarda bu yoyma bozorini asosan O'zbekiston va Tojikistondan kelgan mehnat migrantlari egalladi. Eski-tuski bozor o'zbek muhojirlari uchun qo'shimcha va yaxshi daromad manbayiga aylandi. Bundan sir bo'lmasa qancha topasiz masalan? Kuniga go'pillar 2000, go'pillar 3000, har xil tovarlarga qarab. Farqat ekan, nima uchun biznikilar ko'p? Biznikilar ko'pligi duvorni bul ishlaydi deb xabar. Ular kunlik hal to'rada, shanba bozor kuni shunga hal to'ra qiladi. Nima deganingiz? Hal to'ra ishdan tashqariga. Ha. Qo'shimcha daromad. Qo'shimcha daromad. Ha, bu buyumlarni qayerdan? Buyumlarni boyagi o'rislar xonadonlarni bo'chatib tashagan narsalarni o'zimiz olib chiqamiz. Muzurni muzurga bo'ladiganini vaqt qilib chiqamiz. Qo'shimcha ishda. Demak, yetmayaptimi yoki bu bekorchilikdanmi? Ya, bekorchilikdan emas. Endi kiyim kechak, produktdan murojaat qilgan baribir kerak-ku. Bu oila kutitmaymiz-ku. Oilada uyga jo'natamiz. Bu o'zimizga ixtirosi, o'zimizga ana bo'ladi. Shanba yoki yakshanba kuni ishlagan ish o'rtachasi qanchadan tushib turadi? Uyda o'tirgandan ko'ra 3000 so'm. 4000 so'm, 5000 so'm. Smatra qakoy. Tovar i zakhonni bo'latamizmi? 5000, 6000, 7000 deb sadoq qilib ketaverasan. Bu yerda politsiya ham keyin biroz nimaroq ekan. Sizni Moskvadan keldik, Moskva bilan solishtiryapti. Yo'q, chem Moskva, chem Peter o'shyapchaysa. Menti тоже. Polisiyachka тоже idealni. Yoymaga buyum olib kelib sotayotganlarning aksarini shahardagi o'zbek farroshlari tashkil etar ekan. Norasmiy tilda Udelniy yoymasi o'zbek bozori deb nom chiqargan ekan. Qashqadaryolik Boboshev Udelniy bozori nafaqat savdo va daromad manbai. Bu yer mehnat qilayotgan o'zbeklar uchun uchrashuv joyi ham deydi. Men ham shuna ta oldinyapman, men aylanib o'tib, oshlarni uchrataman, do'stlarni uchratib qolaman. Qancha, masalan, haftasiga har hafta chiqasiz? Har hafta chiqaman. Shanba, yakshanba shu yerda 20. Udelniy bozoridagi eng gavjum kunlar shanba va yakshanba. 20 yashar Quvonchbek Rossiyaga kelganiga ko'p vaqt bo'lmagan, ammo u o'zini haqiqiy musofirchilikni ko'rgan musulmon deb hisoblaydi. Shanba yakshanbadan O'zbekistonga nima? O'zbekistonga musofirlikka kelganmiz, endi ishlash uchun kelganmiz, nima qilamiz? Tirikchilikka aybi yo'q. Rizqimiz mehnatda, o'g'irlik qilmayapmiz. Boshqa yomon ish qilmayapmiz. Ota-onamiz halol mehnat bilan mana shu narsalar sotyapti. Birovdan olib sotamiz, qo'yib sotamiz. 5 ta opam bor. Bitta men. Ko'z ochiladi, yuborishdi. Ko'zingiz ochildimi? Inshaalloh ochildi. Kelmayman endi, bo'ldi. Bo'ldimi? Bo'ldi, kelmayman. Nima uchun? Bunaqa fikr menga emas ekan da, misol. Ko'zim ochildi, yetadi. Ha, yetadi. Menga emas ekan Rossiyada ishlash. Kuz bo'lishiga qaramasdan bozorda yurgan Qor boboga ko'zimiz tushadi. Kitoblik ekani aniqlangan Mahmudbek ham Peterburgda farrosh bo'lib ishlaydi. Yangi yilni kelyapti-ki, sentyabrga hozir. Ha, tayyorgarlik ko'ryapti. Tayyorgarlik bo'layapti-da. Mana bu yerda ko'pchilik hali qo'shimcha daromad bilan, siz ham qo'shimcha daromad. Qo'shimcha daromad. Abitgacha tirikchilik, abitdan keyin yigitchilik bo'ladi hammasi. Siz ham meni bilishimcha nima bu nimadan faqat bozorda emas, boshqa joylarda ham qorbobolar ishlaydi. Qayerda ishlaydi hozir? Hozir dam olayotmiz qorbobolar. Qishga nasib bo'lsa yangi yil olay. Endi dam olishda ham dam olishga ham pul kerak. Boshqa qayerdan topyapsiz? Ish bor. Ish bor. Qayerda ishlaysiz, qo'shimcha? Yo'llariga.
Dvornik. Dvornik siz ama. Bu yerda haligi hamma dvornik. Hamma dvornik ekan. Shuning uchun bir-birini tanir. Ayrim muhojirlar ozodlikdan ekanimizni bilib, radio muxlislariga alohida salom yo'lladi. Ozodlik omad. Ozodlik gazini bosaveringlar, nima deymiz? Tong sahardan ish boshlaydigan yoyma bozor tushlikdan keyin asta-sekin bo'shab boradi. O'zbek farroshlari sota olmagan eski tuskilarni yig'ib, keyingi haftada ko'rishguncha o'zbek bozori deya yotoqlarga yo'l oladi.